Assalomu alaykum do'kon obunachilarim. Mana bugun sizlarga men o'zlaringizga tanish bo'lgan oliy ma'lumotlik ko'p tajribaga ega bo'lgan Qodir Hoji Rustamov bilan suhbatlashtiribmiz. Bu odamdan biz mana yagana qildik yoshligimizda, chopiq chopdik. Lekin chikangani ham Şunda üzüp alıp taşıp getirgenmiz. Lakin mutlaka çikenkelerde sırrını bilmegenmiz. Oşan için şu çikenkelerde sırrını sizlerge ürgetiş için şu hacdağımı adi aldıge kıdırıp geldim. Hacdağımı savalge tutamız indi. Hacdağı, bana abunacı Fermer Hocali lerge, maşı çikenke sırlarını, uciz bilgen sırlarını, içizde sırlarını, aysiz, şu hammaları örgense, Şuna kotarım ben emirgen sağım. Merhamet. Rahmet. Esselamu aleyküm, hürmetli ortalar, hürmetli kışlak özelliği kadınlara, firma özelliğin rahbarlara, dikkanlar, aboneçiler. Hakikaten bana 3-4 video kıldık. Şimdi şu kariyeli kışlak özelliğiydi tecrübem asası da. Şimdi bir yaşlarga geleceği Şimdi payduvarını götürerek, payduvarını kılıyken yaşlarına bana şu uzunma, uğultarımı, uzunma, kıyken tecrübelerimi kursatıp, eğitip, ortalaşıkta bana hareket kıyken çünkü ben kas kıyken ben şuna sana ama yaşlı yapıyoruz. Şimdi bu, biz köp videolar kıldık. Şimdi kozanı hazır, en esası agretik tabirlerden bölgen, kısablanırken bu koza çıkan kesini Doğrusu kup adamla bilirdi bunu. Açıkça mümkün ha, mağazımız bilirdi ki bunu da bilirken bunu bilişen var, onu kılışan var. Bunu yendi hazır. Bu nesane adlı ilişki ligemle, lakin bunu kup hata yol koyulsa, hasıl gelce yapıştırıyız falan. Bu rivayet var, Mirza Alimcan. Rivayet var ki, bu çikenkeni, pagozanı çikenkesi, umma üstümüydü çikenkesi, kara kılıp bopagan. Çünkü fangem alın bulmagan, alımların bilmagan bunu. Şu biz yaşlıyımızda eşit gelirdi, şunu ben gebri beri, hemen adamlar şu Kerim Hozeyliler'e, Kışlak Hozeyliler'e adımlar bilsin de. İhtimal ulularım biler, kulak açı halin gendir. Şu alımlar, şu mütekasiller bela inel yürse, bir ozanı körgen. Şu, o şıkla hasır hop kalgan. Kim bu kanakası gibi bu şunca hasa oladı deyip karasa, şu ısın noktasını çara hayvanı yiyip koyun egen. Ondan keyin ko'rganki, o'ylaganki olimlar, mutaxassislar demak, g'o'zani hamma ekinni o'sin nuqtasini qirqib qo'y, olib qo'ysa, kesib qo'ysa, olib tashlasa, hosilni uchorkan. Mo'l hosil bo'lar ekan degan xulosaga kelingan. O'shandan beri shu narsa hozir chiqqancha qilib kelinadi. Lekin shu men eshitganman, ehtimol bu to'g'ri narsa, bu rivoyat, xalq rivoyati. Endi shunga asosan hozir dehqonlarimiz, fermerlarimiz chiqqancha mohiyatini yaxshi tushunib qolgan. Endi chikanka 3 xil bo'ladi. 3 xil etapda qilinadi. 3 xil bo'ladi. Birinchisi mexanizm bilan chikanka qilinadi. U traktor bir xil razmerni qo'yib turib, o'sim nuqtasini qirqib ketadi. Endi bu ish kuchi ozlar joylarda, buni Sirdaryo, Jizzax viloyatlarida bo'ladi. Ikkinchisi yoshligidan g'o'zani o'stiruvchi, tartibga soluvchi preparatlar bor. Bu sajen fiks degan sajen degan anaqa bor. Shu sajen degan Xitoydan chiqqan preparat, shu g'o'zaga chiqarilgan alohida shu g'o'zani yoshligidan yaganadan keyin shonagacha 1 gektar yerga 15 grammdan sepiladi. Keyin gullash bilan ko'saylash gullash tarafasida 1 gektar yerga 40 grammdan sepiladi. Endi ko'saylab hosil guldan ko'sakka o'tish davrida 70 gramdan 90 gramdan sepiladi. 90 gramdan sepiladi. 70-90 gramdan sepiladi. Aslan 90 gramdan. Sepilgandan keyin shu g'o'zani shu yon shoxlari o'sin nuqtasini hammasini to'xtatib, shu yoshligidan sepilganligi uchun yoshligidan g'o'zani g'ulab ketmaslik yo'lini olib, tezroq hosilga olish, tezroq ertakroq paxta bo'lsa hosilni olish uchun sekin regobka qilib mana shu g'o'zani o'sishini stimillashtirib boradi, stimillashtirib. Stimillasa degani shu, baholashtirib boradi, tartibga solib boradi.
Endi üçüncüsü, üçüncüsü endi kol bilan mexanik yo'lni chiqanga qilish. Mana shu kol bilan a'zolar chiqangani qilish kerak. Endi chiqangani ahamiyat to'g'risida nima gapirish mumkin? Chiqanga shundayki, mana shu g'o'za bo'lsa, hozir men buni sanab o'tirmayman. 21 ta hosil shoxi, 17 ta, 16 ta hosil shoxida 21 ta, 22 ta hosil bor ekan. Endi mana shuni chiqanga qilishda mana shunday bu kol bilan chiqanga qilish ikki etapda olib boriladi. Birincisi tabaqalashtirib, mana shu mana o'sgan, mana uni qilinmaydi. Mana uni qilinadi. Bu demak, mana unda hisoblab ko'rsak, mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta hosil shox, mana unda 15 ta hosil shox. 5 ta hosil shox turguncha bu to'xtaydi. Mana uni chiqanga qilib qo'yiladi. Endi ikkinchi etapda, birinchi etapda buni olgandan keyin 1 hafta 10 kun o'tgandan keyin ikkinchi etapda buni olinadi. Shunda nega mana bilan mana g'o'za teng bo'ladi. Endi chiqangada ko'p odamlar mana shunday qilib mana shu yerdan olib ketishadi. Ha, o'shani hozir gapirmoqchi edim. Ha, shu yerdan olib ketishadi. Bu yerdan olib ketgandan keyin bu yerda 2 ta 3 ta shana uje bu yerda ketyapti uje. Endi chiqanga qilishda mana shuni olsin, mana uyda qilmasa mana shuni olsin, mana. Mana shuni olsin, mana. O'simliklarsa olinda to'xtadi. Demak, qarang. O'simlikka kelayotgan fotosintez prosesi bor deyiladi. Fotosintez prosesida tuproqdan, yerdan ildiz orqali suv oladi, tashqaridan karbonat olib turib, karbonat angirit gazini olib turib, mana bu yerda o'simlik o'zi yashil bagdan, mana yerdan yashil xlorofil donachalaridan kislorodni chiqarib, ishlab chiqaradi. Kislorod bu tabiatni bir boyligi, tabiatni insonni hayoti uchun, chorva hayvon hayoti uchun bu xlorofil donasidan chiqqan kislorodni biz nafas olamiz. Endi mana shuni mana shu to'xtagandan keyin shu yerda chiqqangini olib qo'ygandan keyin mana yerdan kelayotgan hosil elementlar kelib mana u gulga, mana shonaga, mana bu yerda gulga xos haligi oziq elementlar tomirdan kelayotgan, ildizdan olgan mana shonalarga, gulga, ko'sakka kelib mana shu paxta to'xtaydi-yu butun kuchni, butun haligi bo'ladigan oziq elementlar mana shu tugunchalarga to'xtaydi. Hosil elementlarga to'xtagandan keyin bu paxtani o'z-o'zidan ertak qiladi. 15-20 kunga ertak qiladi. Agar shuni chiqangan qilish yerdan olib qo'ymasa, g'o'za o'sib ketaveradi. Mana bu yerdagi bo'layotgan mana o'suv haligi bo'g'im oralidagi masofa ham uzayadi. Paxta g'ovlaydi. G'ovlagandan keyin paxta tayyor paxtalar havo yetishmasdan, havo yorug' yetishmasdan ko'saklar chirib ketishga yo'l to'g'ri kelib qoladi. Mana endi shuni hozir sanab ko'rsak 16 ta hosil shox ekan, 15 ta hosil shox ekan. Mana shu 15 ta hosil shoxini biz chiqangasini qilib qo'ydik. Demak, keyingi etapda 10 kun o'tkazib turib, ikkinchisi qilinadi. Endi yana bitta narsani aytish kerakki, chiqangani albatta suvdan keyin qilish kerak. Suvdan keyin qilmaydigan bo'lsa, u paxta baskilavoradi. Shuning uchun mana shu suvdan keyin tagida 70-80% namlik bo'lganda chiqangani qilish kerak. Endi eng muhim yetta narsalardan bor yana bu hasharot masalasi. Hozir ko'sak qurtini g'o'zadagi birinchi avlodi yo aslida o'zi ikkinchi avlodi 22 iyundan boshlab shu ommaviy tuxum qo'yish boshlandi. Ommaviy tuxum qo'yish boshlandi. Endi u hozir ko'sak qurtiga tuxum qo'yish uchun sharoit hozir yetarli. Kun issiq bo'lgan taqdirda ham u o'zidan avlod qoldirishni hisob kitobini qilib mana shu eng mayda sharasi bor mayda mana u bayni orasiga tuxumni qo'yadi. Salqinga qo'yadi. O'sha gapingizni bo'lmay turing. Shuni men savolini bermoqchi edim. Xo'p. Biz masalan dalada ishlaganmiz, chiqangani qilib, partoyni taqib olib, shuni ichiga to'ldirib, tashqariga chiqib tashardik. Shuni xo'shlog'om shuni indamayapti. Yaxshi, shunga turdim o'zingizga o'shanga. Hozir shunga kelyapdim, shunga kelyapdim. Endi mana shu oraliqqa shu silitra o'g'itni, doni bir donachalik o'g'itni chokiga qo'yadi buni. Ha. Chokiga qo'ymasa u tuxum yumalab tushib ketib, bu yerda avlod qolmaydi bunda. Shuning uchun oraya qo'yadi, ne sharasi bor joyga qo'yadi, ne salqin joyga qo'yadi. Bundan 8 kundan keyin qurt, mayda qurt, ko'zi ko'rinmaydigan mayda qurt dunyoga keladi. Qurt chiqadi, chiqqandan keyin birinchi chiqib o'zini mayda turgan shanaga kallasini uradi. Ha, to'g'ri. Shu shanani yeydi birinchi, keyingi shanaga o'tadi, keyin yana shanaga, keyin shanaga
Gülde yedi. Gülde içi deyem anca dama olardı. Dama olardı. Gülde içi deyem körgen bu sırayı. Gülden keyin barıp barıp köşekke baradı. Köşekke yeti bargenden ki gün. Demek Maraşı Oğuz'da da 20 de hasıl elementini nabut kıladı. Bitti köşek kurtunu ozu. 20 de hasıl de 20 de hasıl de nabut kıgenden ki gün. Körekke barıp teşedi köredi. Köreyi teşip köredi. Umun aligi hiç nasıl yaramadigan qilib, ochilmaydigan qilib, barak qilib, oxiri nekigin keyingi avlod uchun o'zini mana bu tuproqdagi tuproqqa, o'zantagi tuproqqa 5 santimetr joyga aligi 5 yoshlik, 6 yoshlik qurt qumbakka aylanib, o'sha yerdan yana kapalak bo'lib chiqib, yana migratsiyasi davom etaveradi. Davom etib yana chiqib tuxum qo'yar, keyingi 3-chi avlod, 4-chi avlod, bu 5 ta avlod beradi. 5 davlatdagi qumbay bo'lib tamom qishloq ketadi bu. Ungacha mana shu g'o'zaga bizga eng zarurli hali savol to'g'ri berdingiz. Mana shuni yoshligingizda bas buni yaqindan oldin ham bo'lgan bu. Mana shu chiken kanir mana shu o'suv nuqtasini ertaga solib chiqib yuborilsa, bu ko'sak qurtiga mexanik qattiq kurash hisoblanadi. Buni ko'zimizdan ko'rganmiz. Hozir chiqanja qilganlar ham ko'rsin. Ko'p gapirilyapmiz-ku. Chiqanja qilganlar ko'rib shu ertaga solingan ko'sak qurt ko'sak etaga solingan mashkankani shuni olib borib uvotga tashab qo'yilsa aslida ko'm tashash kerak. Ko'mmasdan bittasini och qorda qo'yib qo'ysin. Bir haftadan keyin qarasam ichida qancha qurt chiqishini ko'radi. Ha, to'g'ri. Shunda qurt chiqadigi o'zi tan beradi shuni. Biz uni ko'zimizdan ko'rganmiz. Shuning uchun qancha hosildan bo'ladi? Ha, shuning uchun mana shu ko'sak qurtiga asosan ko'sak kuzg'urdi ishlovni berishdi ko'sak qurtiga mexanik kurashda eng muqobil haligi planish hali muqobil vazifasi shuki ahamiyati shuki mana shu g'o'zani o'sin nuqtasini albatta yerdan chiqarib tashlash kerak. Chiqarib tashlamasa malaka tushib qoladigan bo'lsa ertaga sal o'zini o'ynagandan keyin sharoit yaxshi bo'lib qolsa u darvoza yangitib kishi shanaga kiradi shanani zarar qilishdan boshlaydi. Osh tog'a, umringiz uzoq bo'lsin. Xo'p. Bundan keyin ham mana shu fermerlarimizga, dehqonlarimizga o'rgatishda bundan keyin ham kuch-quvvat bersin sizga. Rahmat.